Kecha oqshomdagi jiz yoqdi. Ha, juda zo'r ekan. Lekin uni tayyorlashni bilmayman. Undan keyin masalliq ham kerak. Bu yoq. Mana bu esa go'sht. Siz shuncha go'shtni bitta qutiga solasizmi? Ammo? Xo'sh. Eng birinchi bo'lib omborxona bilan tanishamiz. Tepme, foydası yok. Sal kuyuptu da, indi nima qilmoqchisiz? Ketaman. Bo'lmasam, 10 daqiqada kelaman. Tumov kelasizmi? Hidini qara, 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 qara. Qara, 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 qara. Hidini qara. Bo'ldi. O'tiringlar, yuz qo'llaringni yuvib dasturxonga. Nima tovuq ovqat ko'rmak? Boringlar, boringlar. Tezroq yuz qo'llaringni yuvib dasturxonga o'tiringlar. Nimaga xitpayib turibsizlar? Boringlar, boringlar. Boringlar. Ketdik, yuvib kelamiz. Malikaxon? Senga nima? Alohida taklif kerakmi? Bor deganda keyin bordi. Bo'ldi. Olovni yoqing. Chimadim. Olovni yoqing, olovni. Oç. Ali, hop. Ovqatni nima qilding? Gapir. Osh kelayotganingni o'z ko'zim bilan ko'rgandim. Nima hammasini yutardingmi? Nima u? Ovqat. Ovqat? Kimni ovqati? Bu ovqat emas. Qopqara qirmoch-ku bu. Yeb ham bo'lmaydi buni. Nima qilding ovqatni? Emeşkey bo'lmay o'l. To'kka. Nima dedi? Gapimni qaytarib oldim. Kechir, kechir, boshqa gapirmayman. Kechir. Qo'y yuborildi bas. Qozlashib bo'lmaydi sen bilan. Yo, yesa bo'la chekili buni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar qizlar? Kelyapsizlarmi? Ey, Farhodjon, Farhodjon, qaysan? Voy, Farhodjon. Solihaya, bizlar bilan birga ketasizmi? Yo'q, men biroz turib boraman. Unda biz Farhodjonni o'zimiz bilan birga olib ketamiz. Mayli, birga ketaveringlar. Bora qolinglar, mayli. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Shularning bari senikida yashaydimi? Yo'q, ey. Faqat qizlar biznikida yashaydi. Qolgan yigitlar Javlon bilan Ikromjonni uyda yashashadi. Ha, unday bo'lsa yaxshi. Solixa, uy solayotganding bitib qoldimi? A? Voy, qayoqda? Uyda erkak bo'lmagandan keyin. Ha, shuda. Qizingni aytaman. Hali ham bo'y bermayaptimi? A? Bo'y bermayapti. Bo'lmasa 2 yil bo'ldi-ya. Ha, toza ko'ngli qolgan ekanda. A. Erkak kishi shirin so'zni gadosi. Kim yaxshi gapirsa ergashib ketaveradi. Va endi o'zi xohlashib tekkandan keyin kutmaganda bolam bechora. Ha, bolalarning kichkinasini kichkina deysan. Katta bo'lgandan keyin tashvishi ham katta bo'lar ekan. Shunday. Ichkariga yur. Dasturxon yozay. Rahmat. Ishdan kelib, ishdan ketasanmi? Rahmat. Bir sog'inib, dardlashay deb kelgandim. Shukr, omon ekansan. Rahmat, rahmat. Yaxshi o'tirgan ekansan. Rahmat, rahmat. Kecha Oliya. Ha, shaharga tushgandi. Ha, ha, ha. Pista xolva olib kelibdi. Yumshoqqina. Shuni choling bilan birgalikda baham ko'rarsizlar. Ha, ha. Yumshoqqina bo'lsa mayli. Aloqa. Rahmat, aylanay. Dadasi. Akamni to'yi yaqinlashib qoldi. Kenja toyini uylantiryapti. Esimda, esimda. Esingizda bo'lsa, qulub o'singa borib kelmaysizmi? Bormayman. Mana pul, o'zing olib ber. Voy, mana u kishini. Uyat bo'ladi-ku. Bormayman. O'sha kim bo'ladigan bo'lsa, bormayman. Eshingdan chiqdimi? To'ng uchun uylantirganda sama otimni yaxshi niyat bilan meni yursin deb sovg'a qilganman. Orqa o'ratdan eshitsam ana o qazichilarga berib yubordi. Otni-ya. Ey, otni ham joni bor, yuragi bor. Insondan ortiqcha joyi bo'lsa borki, kam joyi yo'q. Eshimchi endi kenji o'g'lini oshiga qazib bosmoqchimish. Ey, oshga qazib bosadimi? Chuchvara yeyishdan maqsad go'sht bo'lsa, osh yeyishdan maqsad guruch bilan go'sht. Qaziga balo bormi? Bormayman. Axir bormasangiz sharmanda bo'laman-ku. Ota-onam bosh bo'lib turibdi. Qarindosh urug'larni oldida nima degan odam bo'laman? Ota-onangni hurmat qilaman. Lekin shu akam bo'ladigan bo'lsa, bormayman. Thank you.
Hafize. Hafize. Pulu ver. Ertalab o'zim tashab o'taman. Ab kela kızım. Mane. Anası kulu bulsun ki uzun otup. Ha. Toyanan teşebb otemen. Hop mu? Yaşı oturuyla. Yaşı barıp gelin. Yaşı barıp gelin dede. Hop kızım. Kan yürü kal. Haydatasan dedim mi? Haydatasan. Tamam, vassalam. Haydatmayayım ben İlham Aleke. Kızdayım tepeye geçiyor, bir işim gerek deyip şu bugün ağa kesen deyip duru aldıyız. Bana ne oldu? Aytken izi kırıp dalanın uçtan birine siz aytken kunda ektik. Siz mecburlap ektirgen yerde atıge 31 sent nereden fasıl aldık? Fasıldarlık bu işe ise 40 sent nereden alışım gerek? Farkını korup durupsuz ku. Sen menge bahane kıma. Aytkenimi kıl. Kulağa şükür hazırça bu kocalıkta men reisman. Sen emez. Zor kese bitti maşini kamra minarsan. Men maşini alsam, halol peşini terim bilen topgan pulimga olaman, bildiniz mi? O'zi sen xotinga yaxshilik yoqmas ekan. Xo'p desa osmon zulib yerga tushadimi? Sizga xo'p deb ertaga mollarimni quruq gap bilan boqamanmi? Ey, oraga molni qo'shma. Qo'shaman. Nega qo'shmas ekanman? Ochig'ini aytganda, Elamon aka, siz bir umr rahbarlik lavozimida o'tirib, bu yerda nima bo'layotganini bilmaysiz. Daladan, dehqonchilikdan uzoqlashib ketgansiz. Gapni aylantirma Zulxumor. Indamasam hali xotiningga nega kalish olib bermading deb yoqamdan olasan shekilli. Men unday qilmayman. Haqiqatni gapiraman. Haqiqat shuki, siz talab qilayotgan narsani men 2 kunda sudgarlata olmayman. Chunki somonni yig'ib olishim kerak, preslatish zarur. Qishda mollarim ko'ziga surtib yeydi. Yerga to'kilgan mashoqlarim terib olish ham bor. Sotsa mol tegirmondan chiqarsa un. Ey, senlar to'yasanlarmi, o'zi yo'qmi? Har ishing 10 tonnadan bug'doy oldi-ya. Nima qipti qilgan mehnati uchun olgan. Xo'sh endi 10 tonadan bug'doy oldik deb tayyor somonni yoqib yuborishim kerakmi? Elamon aka, axir bu nonko'rlik bo'ladi-ku. Sen menga aql o'rgatma. Yerga kompleks ishlov bo'yicha instruksiyani yaxshi bilaman. Unda nima deyilgan? Bug'doy o'rildimi?
ikinci hasıl için şudgar kılış şart. Ya kararga karşı mısın? Şimdi uziz gepni aylantırmayın. Böyle degen gepni gepirip koyak olayım. Olasın. Bugün cüneye hem zor. Bölde, çerçeğe. Az da yukuzdun. Mali. Ya. İlim bana gelmiş, yürüdü genki. Oo, ne? Ne yürüdü? Dalan ortası da. İşçilerimle karını tok bosa, aitken hamma işimini bacaradı. Ha, ey, ne bakmak mısın? Hazır kurası. Hey. Bro, ne maşinası ki bu? Korkma, kışlarda tağın maşinası minelerim, master bu kütken. Bu tağın iki masu. Hayırlı bana gel tağın da. Kuysayın ki, kere giyo, ne makala seni? Hoş kızlar, aylanın kiladıkları var mı? Min canım dahalı, toy yanım yok. Yaxshi yetvor. Ha, o'zingiz bilasiz. Bo'ladigan gap shu Zulxumor. Men tuman hokimligiga raport bergani ketyapman. Bizi xo'jalik bug'doy o'rimini ham, yer shudgorini ham tumanda birinchi bo'lib bajarganini bildirish uchun ketyapman. Birinchi bo'lib. Endi tushungandirsan? Bo'ldi qil, ey. Ola, maşinanın arkasını iter varıyorlar. Bu ne bakmakçı bolla? İltimas bolla, iter varıyorlar. Bobdu bolla, bilgenini kısın. İltimas bolla, karı. Ha, karı bir kurayla içi. Karı. Kaltı bura. İkinci skor, skor. Kette, kette. Hani bolla boş iş beyler. Tövbe. Hayır. Bas bakın. Gel bas. Bas. Özleri yana kurtarılış taşvişi deyikenler de. İki yıl şu yerde yelkemini şorlatıp yurdum. Birim iki boganı yok. Elomon aka, men sizge başlayak aytgandim. Koyayın oşa namı oluq işizidir. 20 gektar yer organizde oşa muhur emas, mana şu yer sizni baqqan bolardı. Menge oxşagan fermerlerini qo'liga sarg'ayib qarab turmagan bolardiz. Ana o torimizni yo'q jigulda ham yurmagan bolardiz. Bakılır! Üçten iki diyor! İş yapsam mı? Bakır! İş yapsam mı? Şimdi biz kara işe yaramaya kalmamız. Kışlağ su kocalığı başlığı yakında pensiye çıkarırken. Şunun için deledeki samanlarını yığıştırışını, şudgarlaşını kutup oturu almayayım ben. Bana şimdi ben kartanı açıp taşladım. Şimdi aitkanımı kılarsan, izi qila olmayman, Elomon aka. Shuncha somonni yoqib tashla olmayman. Axir buni maktab bolasi ham biladi-ku.
yeryüzü katlamdagi kerakli organizmlar o'ladi bularni yoqib tashlasam. Ana, ishonmasangiz amaliyotchilardan, talabalardan so'rang. Qani podkas asir chop. Qalitib bura. Ana aslida Toshkentda ham ishlab keldi. Biroq iz gapimni qaytarmadi-ku. Yo'g'i. Yangi o'zbegi yerni shudgorlatdim. Mana spravkasi ham bor, mana. Demek sizga shunaqangiz spravka kerakmi? Yerni shudgorlatdi degan. Hoziroq yozib beraman. Aslidinni yeri Kamchatkada. U yoqqa biron rahbarni borishi darguman. Seni yering shundoqqina ko'chaning yuzida, hammani ko'zi o'ngida. Men raport bersam u, ertaga hokim buvami, movunimi o'tib qolsa, nima degan odam bo'laman? Qip qizil sharmandaman. Elomon aka, nima desangiz deyavering. Toki somonni yig'ib, mashovun terib olmagunimcha, yerimni shudgorlatmayman. Yaxshilikni bilmaydigan o'jar xotin ekansan. Shuncha yil tepada osha o'ynab yurmaganman-ku. O'zimga yarasha oshna og'aynlarim bor. Bir og'iz aytsam, kelib hamma yonni ag'dar to'ntar qilib tashlashadi. Senga shu kerakmi? Shu 5 yillikni, yo'q, 6 yillikni ham tekshirib tashlashadi. Adashmasam, bunda 6 yil oldin qo'shib yozishlarga ham aralashib qolgandingiz shekilli. Thank you.
Rengini karayla rengini. Altın daya, altın day. Lekin Malikanın kuyu pişkeni geri şaş kopdu. Ale, hop! Ne akıllı yok attı? Ben ne çıkayım büyümeyi ul? Tokya! Ne dedin? Geçir! Bolendin, haliyem haber yok mu? Yok da. Müslüm canım uydan kulip, şimdi çıkayıp gitkenliğe bir yıl buldu. Eşim ki indi, kendi oğlunu aşıya kazı başmak çıkmış. Var mıyım ben? Ahır bormasayız şarmanda bulamam ki. Satsa mal tegirmandan çıkasa un. De, seller toyasallar mozu yok mu? Her bitten 10 tonnadan buğday aldılar. Hoş kızlar, aylanıp giredikler var mı? Men canım da hali toyganım yok. Bolar! Turbin işleme yaptı! Kalıptı bura, uçurma torunu! Hey tohta! Tezrak yerleri! Tohta seyirci! Tohta! Şaşma! Tohta! Kalıptı bura! Uçurma torunu! Tohta, tohta! Uçur dedim! Otur! Qanaqa bo'lsa o'zi? Unda zavodning direktori buxgalterini qo'rqitib, muhr bosilgan nakladnoyni olib ketgan. O'sha nakladnoyda chiroyli imzoyingiz turibdi. Bunaqa narsalar esdan chiqmaydi. Meni xafa qilma. O'zing o'tirgan daraxtni ildiziga hech ham bolta urmagin. Tushundingmi? Nima? Tilimni qisib qilmoqchimisiz? Tilingni qisib qo'ymoqchi emasman. Kelishuv. Demak, raportda Zulxumorni bug'doydan bo'shagan yerlari to'liq shudgor qilingan deb yozaman. Spravkani hozir yozib ber. Har doim sen vaqt bir balolarni boshlab yurasan-a? Ey, sen bola umringda mashina minganmisan o'zi? Ha? Birinchi marta haydashim. Tağın, tağımın maşinasını mingenmen de boş götürürsen. Tağım maşinası yok. Ay yok bu sen, ne baklardın kayda? Vay aldakçı ye. Buldu. Buldu bu onlar, hadi beni köye vermeyler. Zulxumora bege ne dediğimiz yendi? Yeleme akege ne dediğimiz yendi? Sıla etmesele işlerse bulmaydı. Sekin abarıp cahaya koyup kalmış. Es sana. Kelishdik mi? Samonni yig'ib boshoqni terib olay. U seni ishing, seni ishing. Shunda chekki-chekkasidan ozgina shudgorlatib qo'ysam bo'ladimi? Uzoqdan ko'rinadigan qilib. Bu gapni sen aytmading, men eshitmadim. Xo'p, mabodo tepaga rahbar bo'lib qolsangiz, 3-4 kun biz tomonlarga o'tmay turar ekansiz-da. Ungacha yerni yaxshilab shudgorlatib olarmidik? Sukut alomati. Mana. Rahmat. Bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Juda soz. Men boray. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Ha, barakalla. Yeah.
hormaylar, hormaylar. Salomat bo'ling, keling. Yosh avlodga salomlar. Ha, qanaqa edi? Qalaysanlar endi u, ishlik ketyaptimi? Zo'rlar u, ha? Ha, o'qiyapsizlarmi, o'qimayapsizlarmi? O'qiyapmiz, bratan. Shunaqa bo'ladimi? hormang, hormang, Zulximorxon. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Hormang. Bor bo'ling. Charchamayapsizmi? Rahmat. Yosh avlod kelib, bag'ringiz to'lib qopti-da? Albatta, ancha. Yaxshi, yaxshi. Bu deyman, siz ham supravka topshiribsiz-da? Tashabbusni o'zingiz boshlab beribsiz-ku. Ha, endi bu yurtga kelgan to'y. Ish qilib, ayting, ayting, raisimiz tezroq ko'tarilib ketsinlar-u, bizga foydalari tegaversin. Foydalar tegmasa ham, zararlar tegmasa bas. Hay, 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 unaqa demang, unaqa demang. Mana shu tumanimizni eng kichkina rahbari ham o'zimizdan bo'lsa, yomon bo'lmaydi. Ha, rais buva. Hormang, ha, yo'l bo'lsin, rais buva. Ha, keling aslidan. Ha, kuyov bolalardek kiyib olganingizga qaraganda, yoz midaniga ketyapsiz? Yo, bo'lmasa hokim buvani qabullariga. Ikkinchisi, ikkinchisi. Qolganini keyin o'ylab ko'ramiz, deng. Yomonsiz, rais, yomonsiz. Uf. Ye, buni qarang. Men ham xuddi shu tomon ketayotgandim. Xolasiz, g'irr etib o'zim borib kelaman-ku. Mashi ishlaringizga bormanda. Ay, yashang. Qani? Ey, yashang. Hozir men popkamni olay. Ha. O'zi bu shaldiro aravangizni minishga odam qo'rqadi ham. Hokimiyatli joyga shu shaldiro aravangizda borsangiz, dushmanlaringiz nima deb o'ylashadi, aka? Ha, bundan tashqari gapi bir uchi bizga ham tegadi, aka. Mana shu hafta. Ha. 3 marta tuzatdim padari la'natini. Ha, nima? Bo'lmadimi? Hech o'ziga kelmaydi, ha. Yur, yur. Mayli Zulximorxon, yaxshi qoling. Xayr, yoshlar. Yaxshi boringlar. Ketyapsizmi, bratam? Ketdim. Ey, bizni Kamchatkaga ham o'tiringlar. Xo'p, xo'p, xo'p. O'tsanglar, albatta mehmon qilamiz. Bolalar, sizlar hozir shiponga o'tiveringlar. Men biroz turib yetib boraman. Xo'pmi? Bora qolinglar. Xo'p, mayli. Uf. Hayr, yaxshi bo'lmoqchi, toycha. Vaqt, baxtingga u sezmadi. Ularni bo'lmasa. Qani ketdik. Yuringlar. Yürü, kuzu yaptı. Haa, nemesine kadar. Voy, bolele, tuh değil, he? Bolele, tuh da değil, he? Bir kop gitti bu. Hadi, yürüşü var. Hamma yig'ildimi? Abdulladan boshqa hamma bor. Yaxshi. Abdulla hozir kelib qoladi. Xuddi institutda leksiyada o'tirgandaymiz, ha? Ya, ana keldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, o'tiring. Ulgurdingizmi? Ulgurdim. O'tira qoling. Xo'sh, fermerlik ishini, umuman qishloq xo'jaligini yanada aniqroq tasavvur qilishlaring, ikir-chikirlarni ham bilishlaring uchun aytib qo'yay. Kecha oqshom bug'doy o'rimini tugatdik. Davlat rejasi bajarildi. Shartnomaga ko'ra ortgan bug'doy fermer xo'jaligimiz ishlariga natura sifatida taqsimlab berildi. Qanchadan tegdi? Har biriga 12 tonnada. O'ho. Nima, ko'pmi? Ko'p ham gapmi, dahshat-u. Men o'qishga kira olmagan yilim dalada ishlaganman. Fermer 10 oylik mehnati mevaziga 6 qop bug'doy bergan. Hosildorlik balki yaxshi bo'lmagandir. Bilmadim. O'zingizgacha. O'zingizga qancha qoldi? 3 marta o'ho. O'ho. Endi uni sotib pul qilsangiz, bitta neksa yetadimi ish qilib? Yetadi. Nima? Karajadvalni unutib qo'ydingmi, hisobchi? Bemalol ikkita neksaga deyaver, ha? Birovni cho'ntagidagi pulni hisoblashni bas qilaylik-da.
aniq masalaga o'taylik. Xullas ertalab tuman markaziga borib keldim. Hokimiyatda hokim bankirlar bilan birga bo'ldim. Hozir ertalab bo'lmaydimi? Bizda bug'doy o'rimi, paxta terimi paytida ish soat 4:30-5 dan boshlanadi. Hokimiyatda ham, bankda ham. Men taslimman. Shuning uchun o'g'larimni sanab ovora bo'lib o'tirmang. Mayli, juda yaxshi. Unda ishga kirishaylik bolalar. Baxtiyor, Odil. Kim o? Kelaver. Kiravering. Assalomu alaykum. Ya alaykum assalom. Iya, mehmon, mehmon, keling, keling. Men haligi bu meni kursdoshim. Ismi Abdulla. Mashinamni bir ko'rsatib qo'ymoqchi edim. Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Texnika qarovi yaxshi ko'radi ukalarim. Lekin bu jonivor sal qaroz qilibdi-yu. Ha, bo'lma. Endi bu jonivor yoshini yashab, oshini oshab bo'ldi. Men uringaning bilan foydasi yo'q. Nega endi? Hachi tiri shekilli? Yo'q, bu ham tizi. Belarusiyaniki. Markasi eski bo'lgani bilan o'zi noyob traktor. Nima qilgan? Ha, xususiylashtirib olgandan keyin bir kilcha ishlatdim. Keyin bir unaqa qilig'i chiqdi, bir bunaqa qilig'i, bir yo'q buziladi, bir buyoq buziladi. Shundan so'ng oxirgi marta buzilganda shart uyga olib kirib mana qo'yib qo'ygandi. Ko'rgazma. Bizni bolalar bir ikkita zapchaslarni ham metallomga topshirib yuborishdi. Iye, u olku. Endi u kubo eskirib ketdi. Ehtiyot qismlari ham ishlab chiqarilmaydi. Bu motorni nima qilgansiz? Bir kun haligi kayfsida moys haydab ketibman. Motori qisib qolgan. Undan keyin benzin nasos kerak. Ko'rsak bo'ladimi? Bemalol uka, bemalol. Nega qara? Ha? Buning texnikani tushunadigan bolaga o'xshaydimi? Unga non bermang, choy bermang. Tuzatishga bir nima bersangiz bo'ldi. Qo'li gul darrov tuzatadi. Boshqalar bor-ku, dam olib xordo chiqarsa, bu ishlab xordo chiqaradi. Ha, durust. Ha, anchagina ishi bor ekan. Aytyapman uka, anchadan beri turibdi bu deb. Traktoringizni odam qilish niyatingiz bormi? Jon-jon dirdim-u, lekin haligi... Ye, Ikrom aka, kechagina oladigan martobizni tekinga beraman deyotgan edingiz-u. Endi uka, kechagi gap kechagi-da. O'zi o'ylab ko'r. Buni metallonga topshirsam qancha pul bo'ladi? Lekin bu kam aytgandek, uvolde, uvol. Shundoq narsaga qara, buni qara. Turishini qara, hali rodnoy kraska. Urilmagan, hech qayeri qirilmagan. Eng asosiysi suyagi, butun buni suyagi. Ha, bozor o'tmay qolgan qari qizdek maqtaganingiz, maqtagan-a, bu toychog'ingiz. Endi uka, maqtasam arziydi-da, qaragin o'zing. Ja, suyagi butunga o'xshamayapti. Bir ikki marta qulagan u. Yo, yo. Ikki marta emas. Bir marta, atigi bir marta haligi shunday o'mbaloq ochdik-ku, yana oyoqqa turib oldik. Ha, o'sha o'mbaloq ochganingizda ichini ancha-muncha qismi ezilgan. Lekin uka, buni sifatiga gap yo'q. Har qanday traktoringdan o'tsa o'tadiki, orqada qolmaydi. Endi javunchalik emasdir u. Qolsa ham salpal qolishi mumkin. Ha, endi o'rta, bizni ham toychoqqa navbat keladimi? O'zi bugun kechqurun sizlarni bir mayokaga olib chiqib kelmoqchi edim. Hozir jo'y. Bo'la qol. Uzr aka. Bemalol, bemalol. Qani, kapotni ochchi. Thank you.
Bahtiyor bugün sel bo'lib qo'shiq aytdi o'ziyam. Ha, yuragida dardi bordi. O'ziyam yaxshi yigit. Ko'ngli toza, mehribon. Aha. Tinchlikmi? Na muncha maqtab qolding? Bilmadim. Bugun qo'shiq aytayotganida birdan ko'zimga yaxshi ko'rinib ketdi. Noy, nima qilasan bechorani qiynab? Men uni qiynayotganim yo'q. O'zini o'zi qiynayapti. Axir baxtini yoqtirishni bilasan-ku. Yoqtirsa yoqtiraversin. Nima? Unga buni man qilyapmanmi? Baribir ko'ngli og'riydi-da. Ko'nglim og'rimasin desa, tengini topsin. Voy, bu nima deganing, Noy? Bu alam qilsa, burnini tishlasin degani. Ko'zim qo'ng'iroq qilmaganiga shunaqa deyapsanmi? Yoki alamingdan o'zing birinchi bo'lib malikaning burnini tishlayapsanmi? Ko'zim akam yaxshi yigit. Ammo qishlog'iga qaytishi aniq o'xshaydi. Bir uy aka-singillari kutib o'tiribdi. Meni bo'lsa, baribir uydagilar qishloq kuzatishmaydi. Bu bilan nima demoqchisan? Nahotki baxting. Sevadida. Kelmasan muhabbat sayliga. Kim o? Kim sen de yapma? Kim? Kim bana gapleş yapsa? Nima gap o'zi? Ana bir yerda qandaydir sharpa ko'ringandek bo'ldi. Xuddi kimdir meni kuzatib turgandek.
Hiç kim yok ki? Gözünü görünen şekilde. Biraz talıktım çağa. Birazmış. Orum tükadı. Şimdi paxtanı yığıştırıp olsayın. Zorla bu seyen buroncağa dam alışka alıp baraman. Kani etiraz bildirip körçü. Ne makli yapsan? Körgeller nima deydi? Bir kışla bu seyen. Ahir begönemezsiz ku. Bop diyor. Üyge kireylik. Mana Zulxovor opa fermer xo'jaligining yillik hisobotlari qo'limda. Javlon akani ham Qorabayir bo'yicha fermer xo'jaligining yillik hisobotlarini oldim. Endi menga aka 3-chi fermer xo'jaligining hisobotlari kerak. Keyin mana shu uchalovini yig'ib turib, bitta analitik hisobot ham tayyorlashimga to'g'ri keladi. Ha, ikkitasidan opsam bo'ladi. 3-chisini nima qilasan? Nima qilasan o'zingni o'zing boshingni qotirib? Menga qolsa aka, bu ishlarga qo'limni ham urmagan bo'lardim. Lekin shunaqa topshiriq bilan tayyorlab jo'natib yuborishgandi. Yo'q, bu yoqqa borgandan keyin domlalarimga hisobot berishim kerak. Shuni o'ylab, ertalabdan uyqum qochib mana, oldingizga keldim. Ey, mavsum payti bo'lsa, hozir birontasini oldiga borsang chaqib oladi. Oldidan borsang tishlaydi, orqasidan kelsang tepadi. Ha, endi biz yonidan yuramiz-da. Topdim. Mana ekan. Aytgandek, mashinang bor-a? Bor. Unday bo'lsa, 6-chi bo'limga bor. Yangi o'zbek fermer xo'jaligiga. Kimnikiga? Aslidanikiga. Eng olisda bo'lgani uchun uni yerini Kamchatka deymiz. Men qo'ng'iroq qilib aytib qo'yaman. Kutib oladi. Ha, bo'lmasam u yoqqa qanday borishni qog'ozga chizib berarsiz, a? Ko'chada kimdan so'rasang, hamma aytib beradi. Hech bo'lmasa, qanday borishni, hech bo'lmasa qo'l bilan ko'rsatarsiz qaysi tarafdan ketishimni. Voy. Alo, to'g'riga, faqat to'g'riga. Alo. Hop, hop, tayyorlayapmiz, tayyorlayapmiz. Hop, hop, hop. Hop. Negadir hayolim sendan.
negadir hayolim senda. Toxtat dedim. Toxtat, toxtat. Unda zavod direktori bu galterimni qo'rqitib, pechat bosilgan nakladnoyni olib ketgan. O'sha nakladnoyda chiroyli imzoyi turibdi. Sen bola o'zi uningda mashina minganmisan? Birinchi marta haydashim. Yosh avlodga salomlar. Qanaqa edi? Qallaysanla endi. Ishli ketyaptimi? Zo'rlari va? Yaxshi, rahmat. O'qiyapsizlarmi, o'qimayapsizlarmi? O'qiyapmiz, birdan. Bunaqa bo'ladi mi? Qanchadan tegdi? Har biriga 12 tonnadan. O'zingizga qancha qoldi? 3 marta oho. Buni motor nima qilgansiz? Bir kun haligi kayfsida moys haydab ketibman. Traktoringiz odam qilish niyatingiz bormi? Jon jon derdim, lekin haligi Baxtiyor bugun sel bo'lib qo'shiq aytdi-ya o'zi ham. Kim o? Hisobotlar ham zo'r. Bitta aybim bor. Tushunmadim. Bitta aybim bor. Yaxshi ishlayman. Shunga yarasha yashayman ham. Unda nega Kamchatkaga joylashib olgansiz? Ha, endi yuribmiz. Faqir kishi panada deganlardek. Ha. Bo'lmasa qishloqqa yaqin hosildor yerlar juda ko'p. Ana unga o'xshab osongina planni bajarib, yerda yurishni biz ham bilamiz. Zulxumor opa, aytyapsizmi? Aytganday. Zulxumor sizni haydab solibdimi? Ha, shu ozgina ehtiyotsizlik qilib qo'ydim. Ha, eshitdim. Bir quloch yerdan yig'ib terib olingan bug'doyi qancha ham bo'lardi? Shunga ham ota go'ri qozixonami? Baqir chaqir qilish shartmi shunga? Axir bundan ham ko'p bug'doylar kombaynning g'ildiraklari tagida ham qolib ketadi-ku, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Qani? Yuring. Bir yili bir traktorimizni glushitildan uchqun chiqib, kamida bir gektar bug'doyimiz lov etib yondi ketdi. Ha. Ana o'shanda g'iring deb og'iz ochmadim. Bir gapirgan gapim kegan balo shunga ursin dedim, xolos. Bu yerda bo'lsa bor yo'g'i bir qulochgina yer ekan. Gapirmang, Asadil aka. Ovqating pishdimi? Ha, pishdi. Tez bering. Ha. Yo'q, siz mehmonsiz. Qani? Opa ham
Rasa oborib keldilar o'ziyam. Ha, endi ko'zi ochdi, ko'zi och. Bunaqalar bo'lgan sari bo'lsam deydi. Aytishadi-ku, ko'rmaganni ko'rgani qursin deb. Ana shu gap Zulxumorga o'xshaganlarga tegishli. Opani uncha yoqtirmaysiz shekilli, ha? Men tanish bilishlarni ishga solib, kerakli joylarga pul tiqishtirib, kerak bo'lganda o'zini ham. Mayli, g'ibat bo'lmasin. Xullas, tayyor ishga bakovullarni yoqtirmayman. Hali opaning shunaqa odati ham bormi? Odat, bu yumshoq aytilgani. Shunaqa yashashni o'ziga kasb qilib olgan. Ikrom aka ham yerimni tortib olib qo'ydi degandek bo'lgandilar. Ha. Eshitganlaringiz dengizdan tomchi ukam. Hali ko'p narsalarni o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz albatta. Zehn solib qarasangiz. Buni qarang-a. Men u kishini ishdan boshqa narsani bilmaydigan sodda ayol deb yursam. Ayol kishini makri 40 eshakka yuk bo'ladi ukam. 40 eshakka. Qani, yuringchi. Qani yuring. Yana qanaqangi qiluvlari bor, opana? Men aytaversam bo'lmas. Aytdim-ku, hali o'zingiz eshitib qolasiz deb. Aslida ham bormi? Mana bundan ham bor. Ha. Kerak joyga ayamasdan tashlaydi. Ham zo'r, ham zar deng. Ha. Qani? Ha. Aytgandek, mashinangizning kalitini bering. Nega? Bering, bering, bering. Kecha limit bo'yicha toza benzin kelgan. Shart emas, benzinim bor hali. Bering. Shundan shunga kelibsiz u. Sizni uyat bo'ladi endi xafa qilib jo'natsak. Biz mehmonlarni quvib solmaymiz. Aksincha. Rustam? Labay. Kechagi toza benzindan bu kishini mashinalariga to'ldirib quyib qo'ygin. Xo'p bo'ladi. Qani mehmon? Ha, oling, oling. Oling, oling, oling. Oling. Aytgandek. Aslida nega? Nega sizni yangi o'zbek deyishadi? Buni tarixi uzun. Mir Mavrudi kelganda aytib beraman. Mayda. Qani oling. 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 Bolalar qani? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Bolalar ovqatlanib bo'lib ketishdi. Qayoqqa? Kanal bo'yiga cho'milgani. Ha. Unda men ham ketdim ularning oldiga. Men sizga tushlik olib qo'ygandim. Avval o'tirib yeb oling. Yo'q, qornim to'q. Asidan akaning uchastkasida ovqatlangan edim. Ha, agar xohlasang yur. Birga ketamiz. Yo'q, mening biroz ishlarim bor edi. Mayli, siz ketavering, ketingizdan yetib olaman. Mayli, o'zing bilasan. Aziz, sen çocuğum. Çocuğum. Aziz. Rod, oyla. Bu şişmalarin, kanı. Korkma. Ahır bu hafli, kork. Hem oyla, arlaşma. Hem oyla. Bula karı buyla. Bilgelerin. Arlaşma, bunu arlaşma. Taşap, bamda kazı oğlum. Bamda, bamda, suçu teyresen. Şunu yiyme. Ne var ki? Hem oyla. O'zing aqlli. Bu marlashma desin. Vaqt xazmat yubi bilanda bo'ldi. Tinchlikmi? Bas qildi. Vaqt bilan Noila ikkovi suvga tashlash to'g'risida tortishib qolishdi. Noila Abdulladan iltimos qilyapti. Vaqt uchun Aziz o'zini suvga tashlamoqchi. Ikkalasi qarab o'ynadi. Nima endi? Tashib tushgan edi. Xo'sh, o'zingchi. Men suzishni bilmayman. Vaqt yana boshlayapsanmi? Aziz, aziz, cho'chima. Shundaymi? Cho'chima. Birinchidan, bu qilayotgan ishlaring g'irt ahmoli. Ikkinchidan, bu yerning chuqurligi qanchaligini bilmaysan. Toppa to'g'ri. Ha, to'g'ri. Tagida nima borligini ham bilmaysan. Bu ham to'g'ri. Uchinchidan, Abdulla, shu bassini
Menga sot. Baxtiyor, madavlarni tinchlantirish o'rniga, Baxtiyor axir. Mayli. Voxo. Bo'ldi qana. Zo'r bo'ldi. Ey, aralashmagin o'ylama. Buyuq qilmagin. Qo'y senchi. Yosh bolamassan-ku. Sen ham aralashma. Qizlar to'g'ri. Men bilan suzchasanmi? Oqibati yomon tugashi mumkin. Menga baribir. Qizlar ko'p bo'lasan. Tashlayman. Tashlayman. Shundaymi? Yini bo'ladi. Agrib tashlaydi bo'ldi. Shunaqa degan. Bo'lla. Unda birinchidan yengilgan taraf qo'shiq aytib beradi. Qo'shiq aytishni bilmaganlarchi? Baribir aytib beradi. Bo'lla, esingizdami? O'tgan yili saylga borganimizda tonggacha gulxan yoqib qo'shiq aytib chiqqanmiz. Ikkinchidanchi? İkincide yengilgan taraf nima desek o'shani qiladi. Gel işte. Evet. Sür beni. Kela kal. Baxtiyor. Bu nima qilgan? Bilasizmi, Oylaxon? Barakalla Aziz. Siz uchun men jonimni ham berishga tayyor. Bilasizmi? Qani. Qani. Hop, qani ketdi. Aytayapman-ku, siz uchun jonimni ham beraman. Shu paytda topgan gapingni qara. Ey xudo. Baxtiyor. To'xtasang-chi. Baxtiyor, iltimos qilaman, sendan keragi yo'q. Qani bo'lla, bo'shashmanglar. Vatan bo'l. Yashab o'rgandiz. Tayyorlansiz, tayyorlan. Qani, hop. Bo'lar, quloq solinglar. Suvga tushganda bir-birini cho'ktirish yo'q. Oyoqdan tortish taqiqlanardi. Qani, 1, 2, 3. O'zingizni ko'rsat. Aziz, men bo'lgan so'z. Aziz, qani, qani, oldinga. Qani, oldinga. Qani, qo'shishma. Qani, tezroq bor. Aziz, Baxtiyor, tezroq, Baxtiyor, tezroq yetib ora qol, tezroq bo'l. To'g'ri, yasha. Aziz, qo'shishma. Uzi kelmayapti-ku. Nafas olmayapti, Baxti. Ko'zing och. Baxtlanchi bo'lmasan. Baxtiyor. Baxti. Ana. Uzi keldi. Uzi keldi. Ko'z kechirdi. Urtoq. Baxti. Tur. Baxti. Baxtiyor. Suv olib kelinglar, suv. Baxti. Uzing keldingmi? Tuzingsan. Avval joyida. Bo'ldi. Baxti, tuzumisan? Baxti. Agar
Ayağım tamir taç kopagen de. Allah kacan sözü botken bolardı. Adamın yüreğini çıkarıp yuvardın gece oraya. Ola, yine pas düşküler kimi diye. Bağlı bu kete. Barbar, az da içken idamıydı. Nimege? Çünkü o, şakar boyunca Osmurlar ortası çempiyon bugün. Aha. Ya şunu baklıyor, ayıp mıysan mı? Ayıp yanımda bunlar belirleşmesin de. Ya kızı bırırıp, bitti kuy var iyi mi? Bahtiyarı barbar beni yut olmazdan. Ne gece ora? Çünkü Malika aşıl ayetini bilmeydi. Düşünmadım. Çünkü bunu muhabbat deydiler. Ha. He. Ha toy bola. Boşun ezgiş git alasız mı ya kutar bop gitmeyi mi? Ha? Uzun. Mezun kumar apa? Bar bo'ling. Kelgusi yil hosiliga baraka. Rahmat. Lekin biz hali bu yerlardan ikkinchi hosil ham olmoqchi bo'lib turibmiz. Shunaqa deng, yana ham yaxshi. Somon yig'ishtirib olingan, yer toza, xullas, yerga ishlov berish texnologiyasi talablariga rioya qilingan. Hisobotimda shunday deb yozsam ham bo'ladi. Shudgor qilingan yerni chuqurligi qancha bo'lishi kerakligini bilasizmi? O'tganmisizlar? Albatta, kamida 40 sm. To'g'ri. 44. Zulqumor opa, bir narsa aytsam xafa bo'lmaysizmi? Nima gap ekan? Shu bug'doy namingiz menga yoqmay turibdi-da. Nega? Planni birinchi bo'lib bajargan bo'lsak, tumanda eng birinchilardan bo'lib. Baribir sug'oriladigan joyda o'g'it vaqtida berib turilgandan keyin gektardan 35-40 sentnerdan bu katta ko'rsatkich emas-da. Siz qancha bo'lishini istardingiz? Gektardan kamida 60 sentnerdan. İştahayı zor-ku? Kamı dedi yapman-ku? Onda hasıldarlık boyunca rekord koyup hammani ortda kaldırmak için siz değil mi? Yaxşı niyet, yarım davlat. Mana karan yerimiz mi? Hasıldarlık'a havasin keledi. Adaşmasam bizde gallaçilik boyunca mahsus ilmi tekşiriş institutu var. O'z professorları, fan nomzodları bilan. Nima qildi? Muslimka nomini eshitganmisiz? Albatta. O'shani oddiygina dehqon ayoli yaratganini ham bilsangiz kerak. Bilaman. O'sha opadan qayeringiz kam? Adashmasam, bu sizni tashabbusingiz menimcha. To'g'risi, yangi, serhosil, doni to'q bug'doy navi yaratish necha yillik orzuyim. Orzuyingizga nima xalaqit qilyapti? Hozircha faqat nazara bilan shug'ullanyapman. Agar 3-4 sotik yer bo'lsa, 5-6 xil nav ekib, ularni chatishtirib, ulardan tajriba o'tkazib ko'rsam degan. Shu g'oyangizni o'zlashtirish uchun o'zlaringa qarashli yerlarda yo xo'jaliklardan yer olib qilsangiz bo'lmaydimi? Urinib ko'rdim, lekin u yerning ham o'z professorlari, fan nomzodlari bor. Kim ham hali o'qishni bitirmagan talabaga ishonib yer berib qo'yardi? Tushunarli. Marhamat, kuzda keling. 3-4 gektar bo'lmasa ham 20 yoki 30 sotik yer beramiz. Bemalol tajribangizni o'tkazishingiz mumkin. Faqat bug'doy navlarini o'zingiz tanlab olasiz. Xo'p. Bizga yerimizning tabiiy sharoitlardan kelib chiqqan holda 4-5 xil nav tavsiya etiladi. Ularning ichida ma'qul bo'lgan nav tavsiya etiladi. Masalan, 5 xil nav tavsiya
Yaxshi. Tanlash imkoniyati katta ekanda. Keyin xalla zoringizdagi 5-6 gektar yer ajralib turibdi. Arpa bo'lganmi deyman? Sinchkov ekansiz juda ham. Hattoki shuncha tajribasi bilan elamonaki ham buni sezmagandi. Nuqul mana shu yering kam suv ichganmi deyman deb menga tanbih berardi. To'g'ri, arpa ekkanman. Vaqtliroq yig'ishtirib ham oldim kapalaklarimga. Qanaqa kapalaklar? Biolaboratoriyadagi. Beminnat zarar kunandalarga qarshi tinmay kurashadigan kapalaklarim uchun. Havas qilsa arziydigan kapalaklar ekan. Birinchisiga arpa, ikkinchisiga adashmasam shakar berilar shekilli. To'ppa to'g'ri adashmadingiz. Uchinchisiga makka jihori, olma qoqi va hokazo. Ertangdan uzr. Alo. Juda yaxshi, hozir boraman. Ertangdan institutga borib kelmoqchi edim. Urug'chilik bo'yicha birikta maxsus adabiyotlarni olib kelsam degandim. Ungacha aziz tuproq tarkibini aniqlab turishga va'da bergan. Shunda shu yoqqa institutga borib kelasizmi? Maxsus adabiyotlarsiz hech narsa qila olmaymanda. Professor Qoraboyevni eshitganmisiz? Ha, u kishining darslik kitoblarini o'qiganman. O'sha professor Qoraboyev asli shu qishloqdan. Vafotidan so'ng bizni qishlog'imizdagi kollej kutubxonasiga umri bo'yi yiqqan kitoblarini tashlab ketgan. Xohlasangiz bemalol o'sha yerga borib adabiyotlardan kerakligicha foydalanishingiz mumkin. Men qizlarga aytib qo'yaman, qizlari o'sha kollejda ishlaydi. Xo'p, albatta boraman. Mayli. Yuring, olib borib qo'ying. Yo'q, rahmat. Meni bu yerda bir oz qiladigan ishlarim bor. Mayli, ketdim. Mayli, sog' bo'ling. Aziz talabalar, viloyatda birinchi bo'lib bug'doy o'rimi planini bajarganimiz uchun sizlarni bir piyola choyga taklif qildim. Marhamat, yeb ichib o'tiringlar. Olinglar. Rahmat. Qara, olinglar. Tortinmanglar. Ey, sen yo'dam yaqinlik kelavermasdan borib oshga qara. Tag'in tega olib ketmasin. Bu senga tabaki emas. Menga aql o'rgatyapsanmi? O'rgataman-da. Bir kun senga o'xshagan bittasi katta bir tamaddixonaga kirib tabaki yibdi. Xo'sh. Yib bo'lgandan keyin katta bir idishda qo'l yuvadigan ishqorni suv olib kelishibdi. Keyin uni nima qildi degin? Nima qildi? Sharbat deb ichib yuboribdi. Ey, vaqt. Voy! Bir kuni bitta burachina gugurt o'ynab bufetni yorib ketgan ekan. Zo'r, zo'r. Assalomu alaykum, Zulfiya. Va alaykum assalom. Keling. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sog' bo'ling. Keling, singlim, rahmat. Keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Keling. Keling. Rahmat. Rahmat. Singlim, qaynonangiz sizni juda ham sevganda osh ustiga keldingiz. Rahmat, rahmat. Viloyatda planni birinchilardan bo'lib bajarganingizni eshitib, kelaverdim. Juda yaxshi qilibsiz-da. Endi ozgina intervyu berib yuborasiz, topajon? Yo'q, yo'q. Intervyu qochib ketmas. Avval taom. Intervyuda bo'ri emas. Qani marhamat, taomga qara. Xo'p. Bir kuni qaram, cho'milgani borib, yechinib yechib tugab qopti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Bu singlimiz viloyat gazetasida muxbir bo'lib ishlaydilar. Singlimizni aytmoqchi edimki, men juda ham yaxshi ko'raman. Ularni yozgan kitoblarini sevib-sevib o'qiyman. Bir kuni tasodifan ular yozgan she'riy kitoblari qo'limga tushib qoldi. Shuni o'qib, juda ham bu kishining muxlisi bo'lib qoldim. Albatta, men adabiyotchi emasman, lekin bu kitoblarni o'qib bir yig'lab ham oldim. Biz ham eshitaylik bo'lmasa? Yaxshi bo'lardi. Iloji bo'lsa, sevgi haqida bo'lsin. İştahı açadığından bulsak, yanadı yakışı.
Ha, nima qildi? Ochidamlab qo'ygan bo'lsam? Mayli, o'qib bera qoling. Bo'pti, eshitaylik. Zulxumor opam biroz maqtovni oshirib yubordilar. Men oddiygina havaskor shoiraman, xolos. Hozir sizlarga o'zimni emas, ustoz shoirimiz Muhammad Yusufni bir she'rlarini o'qib beraman. Mayli-da, kimgadir yoqsa, yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik? Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa. Xudo xohlamasa, uchrasharmidik? Rayhon, hidlaringni yo'llarimga sep. Kut meni har oqshom ko'kka oy chiqqan. Faqat yig'lamagin. Aybim nima deb? Aybing onang seni chiroyli tuqqan. Menga bir tabassum hadya et, ey yor. Nur tomsin lablaring sohillaridan. O'zing ayt. Senday qiz yana qayda bor? Kipriklari uzun kokillaridan. Imanib yashama. Hayol pinjida. Yoyil yayra jonim o'rtanma g'amda. G'ibatlarga chida. Tuhmatga chida. Axir sen bittasan yorug' olamda. Men esa oshig'ing. Sening eng g'arib tundan so'z qarz olib tongga tutguvchi. Sening yoningda ham seni axtarib, sening yoningda ham seni kutguvchi. Ista, tiz cho'kaman hozir qoshingda. Sevdim, sevganimdan uyalmoq nechun? Barcha farishtalar sening qoshingda ijaraga turgan qizlaring uchun. Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa. Xudo xohlamasa, uchrasharmidik? Rahmat, yaxshi. Rahmat. Endi dasturxonga qaranglar. Qani, dasturxonga qara. Vohidjon. Labay. Qani bo'lmasam, oshni suzing. Xo'p bo'ladi. Bo'la qolsiz. Olinglar. Qani.